Mahmud az-Zamaxshariy haqida 10 ta fakt. Abul Qosim Mahmud az-Zamaxshariy 1075-yilda Xorazmning Zamaxshar qishlog'ida dunyoga kelgan. Ilmga bo'lgan chanqoqlik allomaning ko'plab shaharlarda hayot kechirib, arab tili va adabiyotini, diniy ilmlarni, xattotlik san'atini chuqur o'rganishiga sabab bo'lgan. Mahmud Zamaxshariy mintaqa geografiyasiga doir ma'lumotlarni to'plagan. Alloma turli soha ilmlariga oid 50 dan ortiq asar yozib qoldirgan. Ayniqsa uning arab tili fonetikasi va morfologiyasiga bag'ishlangan Al-Mufassal, Qur'oni Karim tafsiriga oid Al-Kashshof asari musulmon olamida mashhurdir. Mahmud az-Zamaxshariy arab va g'ayri arablar ustozi, Xorazm faxri kabi sharafli nomlar bilan ulug'langan. Alloma ko'p asarlarini Makka da yozganligi uchun Jorulloh, Allohning qo'shnisi degan sharafli nomga muyassar bo'lgan. Zamaxshariy tarixdagi birinchi ko'p tilli lug'at, arab, fors, turkiy lug'at muallifidir. 1995-yilda yurtimizda Mahmud Zamaxshariy tavalludining 920 yilligi keng nishonlangan. Abul Qosim Mahmud az-Zamaxshariy 1144-yilda Xorazmda vafot etgan.